Prenses Rahman. Oxirgi raund. İltimos. Do'stlar, iltimos, uyg'oninglar. Lavshilar, ekranga uringlar. Oxirgi raund. Yo hozir yoki hech qachon. Lavshilar, ekranga go. Hamma ekranga men ustimga go. Men ustimga hamma ursin go. Ketdik o'g'illar, go. Yordam, bir ochko ham muhim. Bir ochko ham muhim, iltimos. Yordam, bir ochko ham muhim. Podelitsa like, podelitsa like. Bir ochko ham muhim, do'stlar. Ekranga go. Ekranga to'xtovsiz go. Blocking, rahmat, blocking, rahmat. Birgalikda iltimos, akalar go. Ortda qolyapmiz, go. Bush kimemiz akalar, bush kimemiz go. Bush kimemiz Ludovik, rahmat bratan. At duşi. Bostik. Bostik oğlan, bostik. Hamma ekranga. Hamma. Hamma ustimga. Oxirda ko'rdinglar, katta o'tayapti. Akalar, yordam, pabratski. Furqat bro, krasavchik, rahmat. Obraka atushi aziz uyg'on aziz uyg'on go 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 hozir yoki hech qachon hozir yoki hech qachon bob thank you.
akalar, opalar, dünyolar turguncha turinglar. Mag'lubiyatni tan olishim bu katta bir mardlik, lekin o'ziga o'zi padarga urishdi. Ko'rdinglar, men top 1, 2, 3 da turgan odamlar, o'zining odamlari. Hech kimga aytmay shuncha paddashga qildinglar, Alloh rozi bo'lsin. Biz ruhan ularni yutdik. Bizni qo'rqqanidan shu ishni qildi ular. Alloh rozi bo'lsin. Ya mujik, biz yuttik, ruhan yuttik. Mana oldim, gapim gap. Sampo. Rahmet, katibasi rahmet. Yo, mayo. Maladesiz. Turolayim. Aka. Sardor. Sardor aka. Zo'r o'ynadi aka. Zo'r o'ynadi. Tabriklayman. Chiroyli o'ynadinglar. Bizlar ham chiroyli o'ynadi. Hurmatdasan. Ke. Aziz. Akano aslında aziz aslında ilk takas. Davay mana. Ara. Sardor. Kecha kuni bu qochgan. Bu sochini tikib qochgan. Sochim da yangi qarash. Hozir kechada qoldi jigarim. Ey Sardor, bu soch emas, qosh bu. Nima deyapsan? Qayting qasqisi shishing. Ey qotaq bila, sen qosh deying bila kecha kuni. Sardor, men aytdim, o'yin o'tdi bavorim. Qo'l berding ba? Aziz. Qo'l berding ba? Qo'l berding ba? Yo'q, qo'l berding ba? Gap desin. Qo'l berding ba? Sampo, sampo. Qo'l berding ba? Jigarim. Qo'l berding ba? Aytayapti. Sardor. Aziz, qo'l jigar. Gapim desin, Sardor, gapim desin. Meni auditoriyamdan qo'lingni ko'ksinga qo'yib qochganing uchun sabr og'amdan lishni kechirim so'raysan. Men onasini eshitsin bitta qoshimda olaman. Qochganligi uchun bitta qoshimda olaman. Meni auditoriyamdan sabr og'adan seni yo'q edi. Aziz kut. Qara, aziz kut. Qara, bu sochini sochini oldi, sampa qochib ketdi. To'g'ri aytyapti. To'g'ri aytyapti. Bu ham to'g'ri aytyapti. Yo'q, mana o'yin boshlamay turib olib nega buni aytmadi? Sabr og'am. Mana o'yin boshlamay turib olib nega aytmadi? Qo'l berdim, bo'ldi, kut qasimda bo'ldi. O'yin chiroyli bo'ldi, qoshini oladi. Qochgan uchun biroq kechirim so'rasin. Chiroyli o'yin bo'ldi, tushmaydi oxirida. So'ra. Men hozir sabr kechirim. Men hozir kechirim so'ram, yiqqasnavat. Xo'pmi? Yo'q. Qochganing uchun bitta qoshimda olaman. Samta bo'lsin. Zapusin. Men mujiman. Prosta sen qochma. Qochsang bizda danat qochyapti. Tushunyapsiz, xafa bo'yapti akalarimiz. Bo'l davay. Bo'l. So'na. Do'stlar, hech kim xafa bo'lmadimi? Chotkimi? Mana. Lavs. Sochimni tikdim, mana sochimni oldim, yutqizdim. Tan oldim mana, chiroyli o'yin bo'ldi. Hamma paddeshkada turgan like bosgan insonlarga ham ota-onasiga rahmat. Aytayapman-ku, qaytish yo'q bizda. Bizda qaytish yo'q, biz dalishi bo'lishib boramiz. Men qaytdim. Mana bu menga bitta motivatsiya bo'ldi, chunki TikTokda menga urib-urib yo'q edi. Men shuning uchun o'ynamay qo'ydim. Ana endi shuning uchun ham yana endi shu sambo uchun ham qaytdim. Ana endi ko'rasan. Ana endi ko'rasan. Ana endi har kuni battlelarni ajoyibini ko'rasizlar. Iltimos sizlardan Telegramlaringiz bor, bilaman. Har bitta insonlaringizda Telegramga kirib, mana shu profilimda turgan nickni yozinglar. Sardor pastki chiziqcha gangster 66 deb shuni yozinglar. Telegram kanalim chiqadi, 25 mingta podpischiki bor. Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Battle bo'layotgan paytda o'sha yerda e'lon beraman. Hamma o'tib obuna bo'lsin, 17 ming odam. Iltimos qilib so'rayman. Telegram kanalimga obuna bo'linglar. Bu yangi akkauntim, plusni bosib qo'yinglar. Hamma podpisatsiya bossin, iltimos. Mana shu akkauntga podpisatsiya bossin. Battle har doim mana shu akkauntda bo'ladi endi. Plusni bosib tashlanglar. Bepulu, jalkamas, go og'alar. Bitta yordam. Plus. Aziz, alqasindan. Kechirim so'ra.
kim atığım? Sabır oğam. Bütün beni auditoriyamdan tikke turup köksünge kolunu koyup keçirim sonra. Sabır oğa, men aldımda sizde kaşkanım üçün, men sizden keşirim sorayman. Aziz'in adamları, men kaşkanım üçün sorayman keşirim. Uzbek akalar, ağayındar, oğalar ma renjimeñizler. Ötünüş. Tağı da keşirim sizden. Bundan keyin qochmaymiz. Kurtumuzdan kelsa o'ynaymiz, bo'lmasa yo'q. Qochmaymiz bundan keyin. Bundan keyin qo'limizdan kelsa o'ynaymiz. Altta tağla, asqalda, asqal. Maladis, aziz krasavchik. Krasavchik aziz. Sabo. Bagarchilik yo'qmi? Hasan, aziz, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar, men bitta boshimni yuvay. Davay. Ey. Do'stlar, shuni akalar, opalar hozir bitta efirda o'chiraman, Telegram kanaliga o'taman. Iltimos, muhim gap bor. Telegram kanaliga o'tib, shuni kirib olinglar hamma. Bu kanalimga ham podpiska bosib qo'yinglar. Hamma ketdi go Telegramga. Sardor pastki chiziqcha gangster 66 deb shuni yozinglar. Har kuni battledan oldin o'sha kanalga yangiliklarni chiqaraman. Odil aka, uzr aka, jahlda qirishib ketdim. Ko'lingizga tekkan bo'lsam uzr. O'yin juda ham chiroyli bo'ldi. Bobur aka, Habibi, xalqim, Murod akam, hamma akalarimga mana shu efirda turib bitta gul tortib, bitta like bosgan insonlardan hammasiga rahmat. O'yin chiroyli bo'ldi. Bundan keyin Brahma Turuşkan, gördünüz mü Şirin? Ben Nigina'nı bilemem. Mujik ke mujik kız. Zor kız. Top ten. Gap aslında mı ne gibi? Nigina'ya. Ana o Dubai'deki dostları, yolunda oturgenle, Çingiz sana yaş görede, Çingiz bilen bir yer boyluysa, biz Erik'e çıkıp gittik ki daha koya. Biz ne maksa Erik'e çıkıyorduk ki, o şundan bezor bulup, beni terk etti. Hatta ben onunla yaman yapırmak ama, o Erik'ten bezor buldu o. Yapma lan şu yerde. Endi urushgan bizlar nima bo'lgan men bilmayman. Men etdim. U qizdi boru. Shunday betimga o'tkazib qo'yardim men uni. Uni o'nni betimda bo'lgan. Ahmoq, pedofil. U 19 ga chiqmagan qiz hali. Pedofilmisansan? Yo'q. Ahmoq, 40 ga kiryapsan san, mol. Qiz bola u destvinitsa. Sen bir chol bo'lsang. Rostman. O'ylanib gapir. Men rostdan qizing bilan teng qiz u. Qiz bola mu? Men qizim